Agar siz boshqa lokatsiyada turadigan bo'lsangiz ham, mana shu uchastkaga точный qiziqib qolasiz. Umumiy 4,1 sotix yer maydoniga ega bo'lgan, tayyor, под ключ sifat bilan qurilgan uchastka срочно sotiladi. Mahallani ko'ryapsizlarmi? Keng, fayzli, tinch mahalla. Abdurahmonov katta yo'ldan 300 metrgina tushib kelamiz. Ko'cha tarafdan fasadi 19 metr chiqyapti. Bu xonadonimizni bemalol ipotekaga xarid qilsanglar ham bo'ladi. O'zini oldida зелёный zonalariga ega. Ko'ringlar, videoni oxirigacha batafsil ko'rsatib beraman. Video davomida narxi bilan aytib o'taman. Kiraverish shunaqa навес ostida joylashgan bo'ladi. Полностью keng, katta hovlisi, o'rtada kattagina зеленый zonani ko'rishimiz mumkin. Kelib alohida qurilish qilaman bu yoqga ham desanglar, ko'ryapsizlarmi, bu yoqda ham katta joy qilingan ekan, bemalol imorat qilsanglar bo'ladi. Darvozani xonadan kiraverish chap qo'lda birinchi katta zal, mehmonxona joylashgan bo'ladi. Uni yonginasida bitta совмещенный родительский спальный xonasini ham ko'rishimiz mumkin o'zini санузел i bilan. Va bu yoqda bitta katta zal, mehmonxona, bitta kattalar yotoqxonasini ham ko'rishimiz mumkin. Har bitta kattalar yotoqxonasida o'zini санузел i bilan birga joylashgan bo'ladi. Alohida кладовка xonani ko'rishimiz mumkin. Uyimizni salkam 50-40% atrofida тёплый пол qilingan kattagina кладовка xonasi joylashgan bo'ladi. Bu yoqda ayollarimiz uchun кухня ni ko'rishimiz mumkin. Кухня ham полностью komplekt holatda, mebel, texnika jihozlari bilan. Va bu yoqda alohida alohida санузел larni ham ko'rishimiz mumkin. Faqatgina fasad ishlari qolgan tayyor uchastka. Hasanboy Sheribon betonkadan 1,5 kilometr o'tganda, Abdurahmon katta yo'ldan 300 metr kirganda tayyor под ключ uchastka, ipotekaga xarid qilsanglar ham bo'ladi. Narxi 148 ming dollar. Albatta, kelishiladigan joylari bor. Pastda egalari nomeri, savdolashib olsanglar bo'ladi.